Hayda hayda. Bu nimasi, ey? Yarim kechasi. Uyalmaysizlarmi? Hazillashyapsizlarmi, akalar? Bu yerda nima qilyapmiz, ey? Bu yerga nima uchun kelganingni bilmaysanmi? Ha? San ishlaydigan kompaniyada kamomad chiqqan. San нормальный summani uxlatgansan. O'g'irlagan pullaringni joyiga qo'yasan yoki bu yerdan o'liging chiqadi. Ey, qanaqa tuhmat? Kimsiz o'zi tuhmat qilasiz? Nima, man shunaqa harom yo'l bilan ishladiganga o'xshayapmanmi? Oilamni halol pul bilan boqaman. Man kompaniyaning eng ishonchli ishchisiman. Nima tuhmat qilasiz? Nima haqingiz bor? Dalil bormi, ha? Isbot bormi? Kimsiz o'zi menga bunaqa tuhmat qiladigan? Qo'limni yeching. Yeching qo'limni deyapman. Qarra, bizda barcha ma'lumotlar bor. Eng qizig'i, bu ma'lumotlarni bizga kim bergan deb o'ylaysan, ha? Do'sting, qadrdoning Timur. Hammasini tan ol. Gapir! Timur. Voy maraza. Voy maraza. O'zi bu sezib yurgandim. Hozir hammasini sizga tushuntirib beraman. To'g'risini aytaman. Eshiting. Asl o'g'ri Timurni o'zi. U meni ko'ra olmaydi. U meni ko'ra olmaydi. Ey, u hasadgo'y. Ey, ey, ey. Nima, ishonmayapsizlarmi? Ha? Ishonmayapsizlarmi? Ha, aka, isbotlab beraman. Tasavvur qiling. Bir yil ichida oylik ish haqiga ishlaydigan odam shahar markazida to'rt xonalik uy xarid qilishi mumkinmi? A? Qimmat inomarka. Undan tashqari xotiniga qimmatbaho brilliant sovg'a qilyapti. A? Qanaqasiga ish haqiga ishlaydi bir yil ichida? Ey, shunda ham, shundan men aybdormanmi? Ey, buni faqat o'g'ri qila oladi. Boshliqni qo'yniga kirib olgan. Biz shunchaki oddiy ishchimiz. Hech nimam yo'q. Xotiniga bilaguzuk olib berganini san qayoqdan bilasan? Bilaguzuk olib berganini san qayoqdan bilasan? Gapir. Gapir! Ey, aka! Har hafta xotini bilan ko'rishamiz. To'g'ri, do'stim bo'lishi mumkin, lekin hamma ma'lumotlarni xotinidan olganman. Xotini hammasini menga aytib beradi. Xotini bilan ko'rishamiz. Har hafta xotini bilan ko'rishamiz. Yozishib turamiz. Ishonmaysizmi? Ha? Qo'limni yeching, qo'limni yeching, hammasini aytib beraman sizga. Yeching qo'limni. Ey, Timur! Timur. Sodiq. Man sani do'stim emas. Man sani jigarim deb yursam, san mani orqamdan shunaqa ish qilib yuribsan. San shunchalik ham pastmisan, a? San shunchalik ham pastmisan! Shunchalik ham pastmisan! Gapir! Gapir, gapir! Qo'yma! Qo'yma! Tug'ilgan kuning bilan.